haydovchilik huquqidan mahrum bo'lganman, haydovchilik guvohnomasini qayta olish uchun yana imtihon topshiramanmi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-maydagi 408-qaroriga asosan, agar siz avtomobil boshqarish huquqidan 12 oygacha bo'lgan muddatga mahrum etilgan bo'lsangiz, ya'ni oxirgi 12 oy mobaynida siz avtomobilni boshqarmagan bo'lsangiz, unaqada hech qanaqa imtihonsiz haydovchilik guvohnomangizni olishingiz mumkin. Agar sizni haydovchilik huquqingizdan 12 oydan ko'p muddatga mahrum qilingan bo'lsangiz, u 36 oy bo'lishi mumkin, 24 oy bo'lishi mumkin. Unda siz barcha nazariy va amaliy imtihonlarni topshirgan holda haydovchilik guvohnomangizni olishingiz mumkin bo'ladi.